Assalomu alaykum. Sizlarga eng so'nggi modeldagi Van Cleef deb aytiladigan komplekt набор ini обзор ini qilib berjakman. Hop, bu yerda Van Cleef komplektimiz judayam chiroyli, chiroyli лазерный огранка lar bilan bezatilgan, sifati zo'r, ilishmaydi, azatib asossiz ham shishirilgan va emas, quyma, qalin ishlangan komplekt. Bu komplektimiz grammi 9 gram atrofida bo'ladi. Bunda esa цепочка si bu beshli Van Cleef deb aytiladi. Bunimiz narxi общий jami 19-20 million so'm atrofida bo'ladi. Цепочка si, sirg'asi o'ziki bilan birgalikda. Bu Van Cleefni ikkinchi modeli цепочка sini bu uchli Van Cleef deb aytiladi. Bu sirg'a, yuzuk, цепочка birgalikda narxi 15-16 million so'm atrofida bo'ladi. Bu Van Cleefimizni uchinchi ko'rinishi birli Van Cleef deb aytiladi. Bu ham judayam chiroyli, yoqimli bo'lib turadi taqqaningizda. Sifati zo'r. Buni narxi 14 million so'm atrofida bo'ladi. Van Cleef olacak bo'lsangiz, bizlarga keling. Sum ikkinchi etaj 87 do'kon. Mavjud opa deb kelavering.